Esselamu aleyküm. Esselamu aleyküm. Yine bir madde. Yaxşımızlar. Oyleyim ki, cüdayım yaxşısızlar. Sebabı bu saatle, bu günle cüdayım köpçülük kütgen. Ve bilaman qanaqa niyatlar bilan, qanaqa rejalar bilan, qanaqa intiqlik bilan kutayotganinglarni men o'zim ham bugun kechasi uxlaganim yo'q. Sababi juda ham xohladimki bugungi aynan bugungi seminarim haqiqatdan ham juda ham ko'p savollaringizga javob bo'lishligini juda ham ko'p qanaqadir bir masalalarga javob bo'lishligini va ko'p narsalarni anglab, tushunib, bugun boringlarga va umuman olganda shu hayotni yashayotganligimizga qanaqa holatda bo'lsa ham sababi oxirgi agar u yoq bu yog'i 5 yilni oladigan bo'lsam, 5 yildan beri ayollar bilan ishlayotgan bo'lsam, faqat nolishlar eshitaman. Faqat shikoyatlar eshitaman. Faqat xafagarchiliklar eshitaman. Faqat noshukurliklar eshitaman. O'shuning uchun ham bu aslida bu seminarni eslasanglar bir emas, bir necha marotaba gapirib o'tganman. Men shu seminarni o'tkazishim kerak. Men shu so'zlarni yetkazishim kerak. Lekin bu so'zlarni yetkazishdan oldin o'zimga bir nazar solsam, hali bu narsaga men unchalik ham o'zim hali amal qilmayotgan ekanman. Va men har doim o'zimni ham, sizlarni ham shunga chaqiramanki, agar biron insonga maslahat bermoqchi bo'lsak yoki bir yo'l ko'rsatmoqchi bo'lsak, o'zimizga nazar solaylik. Men o'zim shu narsaga amal qilamanmi? Mening o'zimda shu narsa bormi? Yoki o'zimda yo'qni va o'zim amal qilmayotgan narsani gapiryapmanmi? Mana shu o'zim bilan o'zim ko'p suhbatlashganimda, o'zimga o'zim ko'p nazar solganimda, o'zim ham bugun sizlarga gapirayotgan noshukurliklarni o'zimda ko'p topdim, fosh qildim va bildimki, yillar davomida ilm olyapman, yillar davomida dars beryapman debmanku, lekin hali o'zimda to'la-to'kis bu amal bo'lmabdi. Hali o'zim bu gapirayotgan narsalarimga o'zim to'la-to'kis amal qilmabman. Va shuning uchun ham bu seminarni ozgina vaqti cho'zildi. Vaqti cho'zildiki, sababi men o'zim bu narsani mag'zini bilishim kerak edi. Men o'zim bu narsani qanaqa ishlashligini va qanday natijalarga olib kelishligini men o'zim bilishim kerak edi.
agarda men o'zim buni mazasini bilmasam, agarda buni qanaqa natijalarga olib kelishini bilmasam, men qanaqa qilib bu haqida sizlarga gapirishim mumkin? Va bilaman, juda ham ko'pchilikka bugun balkim og'irroq tegar gaplarim. Chunki ko'p narsalarni e'tibor qilib, qanchalar uning orqasida yaxshi niyatlar turmayotganligini ko'ryapman. Balkim ko'pchilikni bu gaplarim ranjitar yoki xafa qilar. Lekin men bir narsani iltimos qilardimki, bu yerda xafa qilishlik emas, bu yerda ranjishlik emas, balkim bu yerdan to'g'ri nima deydi vividni, ana o'sha vivid chiqarib, o'ziga savol berib, haqiqatdan ham shunaqamikin degan savolni berib, agar haqiqatdan shunaqa bo'lsa, ana o'shani isloh qilib, har doim bilasizlar o'zinglar, eng asosiy hadislardan bittasi amallar niyatlarga bog'liq bo'ladi. Ana o'sha niyatimizni to'g'ri qilishlikni va to'g'ri niyat bilan hamma narsani boshlashligimizni bugun albatta gapirib o'tib ketishim mening vazifam deb bildim. Avvalambor seminar, endi seminar deymizmi, darslik deymizmi, kim nimani xohlasa ana shunaqa deb nomlashi mumkin o'zi uchun. Men uchun bu darslik desam ham bo'ladi. Va asosiysi, men bir narsani iltimos qilardimki, bu yerda asosiy bilasizlarmi nima? Bu yerda asosiy nima uchun men bilan bo'linglar dedim. Hammanglar ishtirok etinglar dedim. Sababi baribir men bilan bo'lsanglar, baribir mening energetikam deyiladi, mening haligi ustozning tafti deyiladiki, ustozning qalbidagi muhabbati, mana o'sha bilan birga bo'lishliginglarni va ana o'sha narsa sizlarga yetib borishligini judayam xohladim. Va judayam ko'p qizlar rus tilida bo'lmaydimi? Biz tushunmaymiz-ku. Qizlar so'zga e'tibor bermanglar. Qalbilarni qalbim bilan bog'langlar. Yuragilarni yuragim bilan bog'langlar. Tushunasizlar. Eshitasizlar. Qalbning tili bo'lmaydi. Qalbning millati bo'lmaydi. Qalbning dini bo'lmaydi. Shuning uchun ham tanilarni o'chiringlar. Aqlilarni o'chiringlar. So'zimdan xato topishga yoki gapimdan xato topishga harakat qilmanglar. Qalbilarni qalbim bilan bog'langlar. Sizlarni oldinglarga chiqayotganimda duo qilib, qorakidan duo olib, qalbimni to'la-to'kis sizlarga yo'naltirib, Allohdan astoydil so'rab, Robbim, men istagan narsa, mening maqsadim qalbdan qalbga yetkiza olish. Qalbimdan qalblarga yetib borsin. Sababi men judayam qalban Alloh guvoh, chunki qalbimizning egasi Robbim. Qalban judayam xohladimki, mana bugun, aynan bugun, shu bugunga nasib bo'lgan ekan bu so'zlar, aynan bugungi darsdan keyin sizlar hayotga umuman boshqa tanilarning ko'zi bilan emas, balkim yurakning ko'zi bilan boqishilarni men judayam istadim. To'g'ri, har doim tezis tayyorlayman, har doim u deyman, bu deyman, bir narsa yozaman. Lekin har doim tezisim qolib ketadi. Chunki bu so'zlar mening haqiqatdan ham qog'ozimdan yoki yozgan daftarimdan emas, mening haqiqatdan ham qalbimdan chiqadi. Shuning uchun bugun o'zingizlarga bilmayman, qachon tarqalamiz, soatini aytolmayman. Balkim bir soatdir, balkim 2 soatdir. Lekin bugun inshaalloh men qalbimdagi ana o'sha shukrning kuchi, shukur qilayotganligimizdagi kuch
nimalarga, qanaqa qudratga egaligini. Va bugun sizlarga shukrni boshqa formatini. Bugun hayron qolasizlar. Men qilayotgan shukr shukr emas ekan. Men boshqacha shukr qilaman ekan degan fikrga aniq kelasizlar. Men imminda boshqa formatda, boshqa ko'rinishda men bugun sizlarga shukrni ko'rsatib beraman. Va o'ylaymanki va umid qilaman va ishonaman. Bugungi darsligimizdan deymizmi, seminarimizdan deymizmi, sizlar umuman boshqa insonlar bo'lib chiqasizlar. Farzandlaringizga, turmush o'rtog'ingizga, balkim hozir bir qanaqadir bir ma'lum bir yoki noma'lum qanaqadir bir vaziyatni ustida turgan do'stlar, balkim bir kasallikni ustida, balkim farzand bilan qanaqadir masalalar bor. Balkim shularning ustida hozir sizlar turibsizlar va bularning yechimini har qayerdan qidirayotgandirsizlar. Bilaman, bunaqa vaziyatlar o'zimda ham bo'lgan. Sizlar qanaqa vaziyatni menga gapirsanglar, bu vaziyatlar menga judayam tanish. Menga notanish vaziyatlar bilan hech kim kelmaydi. Hech kim. Menda javobi bor narsaga menga o'quvchi keladi. Bu hayot qonuni. Hayotda shunaqa. Har doim shogird ustozga, ana ustozda javob bo'lsa, ana o'shanga, o'sha javobga xos nima deydi, shogirddagi savolga javob bo'lsa, ana o'shani Alloh birlashtirib qo'yadi. O'shuncha sizlar o'ylamanglar. Maryam pa bilmasa kerak, Maryam pa his qilmasa kerak. Har bittinglar hozir o'zingizlarga qaranglar-da. Qanaqa masalalar bo'lsa, ana o'sha masalalar menda bo'lib o'tgan, ishoninglar. Ishoninglar. O'shuning uchun ham bugun sizlar aynan men bilan sizlar. Aynan men bilan sizlar. Ustozlar ko'p. Psixologlar ko'p. Da'vat qiluvchilar ko'p. Tabiblar ko'p, lekin sizlar bugun aynan men bilan sizlar. Demak, aynan bugun men bilan hozir shu vaqtda, shu go'zal bir kechada, ajoyib bir salqin go'zal bir kechada men bilan bo'lishliklarni Robbim ixtiyor qilgan. Mening sizlarga bugun shu so'zlarni aytishligimni ham Robbim ixtiyor qilgan. Men bu seminarni juda ko'p plan qilganman, meni atrofimdagilar biladi. Men gapirganman, shukrning kuchi haqida gapiraman. Gapiraman. Lekin men buni ochiqona aytaman. Men buni katta seminar qilib yoki Hiltonda yoki boshqa zallarda men buni o'tkazmoqchi bo'lganman. Haqiqatan ham men buni sotmoqchi bo'lganman. Lekin shuni Alloh qalbimga soldiki, mana hozir, mana shu safardan kelib, mana o'sha baribir biz umra qilsak, haj qilsak, albatta Alloh bizni duolarimizni, albatta har joyda, lekin baribir u yerda boshqacha ibodat qilamiz. Astoydil so'raymiz. Mana bugun mana shu kunni men tanladimki, hali aytadik svejinki bo'lganimda dedi-ku. Ana o'sha paytda shu sizlar bilan shuni bugun gaplashib, sizlarga yetkazib va Allohga oson bugun seminardan keyin har bittinglardan Maryam alhamdulillah mening hayotimda bu narsa bo'ldi. Maryam alhamdulillah bu kasallikdan forig' bo'ldim. Maryam alhamdulillah mening bu mushkulim yechildi. Lekin bugun darsdan keyin qaniysiz bu alhamdulillahni qanaqa aytarkinsiz? Qani bu bugungi darsdan keyin siz bu vaziyatlarga qanday qararkinsiz? Har doim evazsiz hech narsa bo'lmaydi. Har doim nimandir bersak, evaziga nimadir olishimiz kerak. Men ham bugungi darsning evaziga sizlarning nechta bo'lsanglar ham erinmasdan o'qib chiqaman. Prosta o'tib ketmanglar. Prosta eshituvchi bo'lib kelmanglar. Iltimos. Agar boshqa ustozda o'qiyotgan bo'lsanglar kelmanglar, iltimos, ustozni ham ranjitmanglar.
va mende o'qiyotgan bo'lsanglar ham shunaqa. Bu sizlarga yaxshi ko'rganligimni aytyapman. Sizlarning vaqtinglarni, umringlarni, pulinglarni zoya ketkizmasliginglar uchun aytyapman. Va albatta har bir ishni boshlashdan oldin chiroylik, foydalik, unumlik bo'lishligi uchun albatta har narsa duo bilan boshlanadi. Ozgina texnik momentni aytib o'tib ketaman. Telegramda menimcha ulanisholmadi shekilli, o'zi asli Telegramda qilmoqchi edik, lekin baribir Telegramda prima efir tugashi bilan albatta Telegramga joylaymiz. Va yana bir narsa, albatta qizlar, lekin hozir zapis bo'lar ekan degan narsani eshitib tarqalmanglar. Sababi baribir mening hozirgi taftim sizlarga boshqacha boradi. Lekin zapis albatta bo'ladi. Va men xohlardimki, bu zapis bitta sizlarda emas, balkim yaqinlaringlarga ulashishlarni, farzandlaringlarga ulashishlarni, bu zapisni hamma eshitishini judayam xohlardimki va har nima deydi, hamma o'zgarishlar o'zimizdan boshlanishligini. Hamma o'zgarishlar bizdan boshlansin. Hozir. Uzr, meni chaqirishdi, Telegramga ulanmayapti ekan deb. Qizlar, albatta Telegramda bo'ladi, zapis bo'ladi. Yaxshi. Bitta kommentariyni yoqaman. Qizlar, meni eshityapsizlar? Hamma narsa yaxshimi? Menga bitta обратный связь beringlar. Hammasi yaxshimi? Kızlar, obratnaya связь beriyle. İşte yaptım. Komentari yoktu mu şekli? Demek başladık. Instagram'da kızlar eşitli yaptı mı? Hangi bir de abonat nesil veriyle? Harşo. Demek devam ettiramız. Gittik. Mailtim askalardım ki aynen dersimizden, seminerimizden aynen duo bilan boshlashligimizni. Demak, bizga bugun shunday sharoitlar yaratib bergan, shunaqa imkoniyatlar bergan, o'zimizni anglashligimiz uchun, o'zimizni tanishligimiz uchun, Robbimizni tanishligimiz uchun bizga aql idrok bergan, ong bergan Robbimga alhamdulillah. Bizga aynan haqiqat ilmini, asl haqiqat ilmini anglab yetishlik uchun
bizga imkoniyatlar bergan Robbimga. Alhamdulillah. Aynen, aynen. Bugungi kun, hozirgi soat, hozirgi soniya hammamiz uchun inshaalloh manfaatli, foydali va unumli bo'ladi. Bizga shunaqa imtiyozlar bergan Robbimga, bizga o'zining amriga itoat etishlik imtiyozini bergan Robbimga, albatta bugun hammamiz, hammamiz shukr aytamiz. Sababi bilmasak nima bo'lardi? Anglamasak nima bo'lardi? Ergashmasak nima bo'lardi? Demak, bu imtiyozlarni bizga bugun Robbim berdi. Bugun bilasizlarmi, sizlarga qarab turib bir narsa xayolimdan o'tyapti. Oldin juda ham kam gap, bunaqa so'z boyligim boy bo'lmagan. Ana o'sha paytlarda ham men bilan bo'lgan. Menga sadoqat bilan, muhabbat bilan har bir darsimga, har bitta seminarimga qatnashganlar bor. U paytda mening yuragim bunaqa katta emas edi. Siz boyligim ham kam edi. Va bugun alhamdulillah mening söz boyligim ham kattalashdi. Mening yuragimdagi muhabbat ham kattalashdi. Mening alhamdulillah auditoriyam, meni eshituvchilar, meni ergashuvchilar ham alhamdulillah ko'paydi. Demak, hozir men shunaqa muhabbatga to'lamanki, har bittalarni nechta bo'lishlaridan qat'iy nazar. Har bittalarni men ana o'sha muhabbat bilan to'ldira olaman. Har bittalar kim bo'lishidan qat'iy nazar. Kim bo'lishidan qat'iy nazar. Meni yaxshi ko'ruvchimi, meni yomon ko'ruvchimi, kim bo'lishidan qat'iy nazar. Men har bittalarni bugun qalbilarga kira olaman degan umid qilaman. Oldinlari bittadan bitta mening maqsadim mana shu ilmlarni o'rganayotganimda, mana shu anglashlar kelayotganda, o'zimning hayotimda katta o'zgarishlar bo'layotganda, u o'zgarishlar pul emas, u o'zgarishlar turmush o'rtoq emas, u o'zgarishlar auditoriya yoki mansab yoki obro yoki e'tibor emas, yo'q. Biz har doim natija deganda biz adashamiz. Biz uchun mana shu narsalar natija. Biz uchun mana shu narsalar g'oliblik. Men bugun sizlarga boshqa narsani ko'rsatib beraman. Bu natijamikan? Bu g'oliblikmikan? Mana bugun mana shu narsani sizlarga ko'rsatib beraman. Oldin boya aytgandek, ana o'sha maqsadim shuni ayollarga yetkizsam, shuni ayollarga aytsam, menga oson bo'lmagan. Menga juda ham qiyin bo'lgan. Buni ishontira olish, qalbdan qalbga bu narsani yetkiza olishlik sababi biz boshqa tushunchalarda, boshqa qonunlarda yashab yurgandik. E'tibor beringlar, atrof muhitga e'tibor beringlar, hozir juda ham ko'pchilikdan nafrat ko'tarilgan, juda ham ko'pchilikdan g'ibat ko'tarilgan, juda ham ko'pchilikdan adovat ko'tarilgan. E'tibor beringlar, men bitta o'zim Allohga oson degan bitta mening tarjimam bilan, bitta mening nima deydi, tushuncham bilan hozir har bitta ayolning Allohga oson degan so'zi bor. Demak, mening harakatim, mening intilishim bejiz bo'lmagan ekan. Faqat shu narsani o'ylardimki, Robbim, qanaqa qilib shu yuragimdagi narsani yuraklarga yetkaza olsam? Qanaqa qilib shu shukr qilayotgan, har doim shukrga o'rganyapman.
har qanday vaziyatda. Mana shu shukrga o'rganib, har qaysi vaziyatda shukr qilib, men juda katta natijalarga erishdim. Asosiy natija bu qalbimdagi sakinat. Bu muhabbat hissi. Ana o'sha bugun ko'rib turibmanki, mana bu hozir men eshitayotganinglar ham bu katta natija. Bugun aynan men sizlarni oldinglarmidaman? Aynan men bugun meni Alloh bugun shukr haqida gapirishligimni ixtiyor qildi. Alloh ixtiyor qilmasa bitta so'z ham ayta olmayman. Alloh ixtiyor qilmasa bitta harf ham ayta olmayman. Demak, ana o'sha niyatimni, maqsadimni, yuragimdan, qalbimdan xohlagan duoyimni mana bugungi kunda Alloh menga ijobat qilib turibdi. Alhamdulillah. Bu ana o'sha men aytgan shukr. Ana o'sha meni eshitmayotgan, mendan ketib qolayotganda tushunmayapmiz. Yetkiza olmayapti. Hayotim o'zgarmayapti deganda ham men xafa bo'lmaganman. Bir kun keladi. Inshaalloh yetkiza olaman. Bir kun keladi. Inshaalloh qalbdan qalbga boraman. Sababi har doim yangi narsa kelganda biz yangi narsani qabul qila olmaymiz. Biz uchun yangilik har doim biz uchun qiyinchilik bo'ladi. Ishonishlik qiyin bo'ladi. Oxirgi yillarda muhabbat va shukrni o'rganib va shukrni o'rganib va uni namoyish qilishlik imtiyozi menga hozircha berildi. Bizga aslida bu dunyoda hech narsa tegishlik emas. Hech narsa tegishlik emas. Na turmush o'rtog'imiz, na farzandimiz, na mulkimiz, na obro'yimiz, na e'tiborimiz, na hech narsa bizga tegishli emas. Va hech narsa abadiy ham emas. Soniyada yaxshi ko'rgan turmush o'rtog'imizni yo'qotishimiz mumkin. Soniyada farzandimiz, soniyada sog'lig'imiz, soniyada umrimiz, soniyada yo'qotishimiz mumkin. Chunki u narsa abadiy emas va bizniki ham emas. Lekin aynan muhabbat chin va abadiy. Faqat muhabbat abadiy. U muhabbat biz tushungan, biz bilgan, biz ko'rgan, biz o'qigan muhabbat emas. Bilasizlar-a, Layla va Majnunni ham ko'pchiligiz o'qigansizlar, bilasizlar. Ana o'sha yerdagi Laylani bizga go'zal ayol timsoli qilib rasmlarda ko'rsatishgan. Xuddiki Majnun ana o'sha go'zal ayolni ko'rib qolib, sevib qolgan degan ma'noda ko'rsatilgan. Aslida agar Laylini bilsak, Layli aslida bir kampir bo'lgan ekan. Va shunaqa tasvirlanganki, haligi Baba Yagani burni anaqa bo'ladi-ku, ne to'g'ri bo'lmaydi. Ana shunaqa burunlik va chiroylik husnlikmas kampir bo'lgan ekanlar. A Majnun shu ayolda Allohning soyasini ko'rib qolgan, ana o'shandan Majnun bo'lgan deyiladi. Ana o'sha Allohga bo'lgan muhabbat haqida gaplashamiz. Chunki insonda muhabbat bo'lsa, ana o'shanda shukr bo'ladi. Insonda muhabbat bo'lmasa, unda shukr bo'lmaydi. Tilning shukri bilan qalbning shukrini juda katta farqi bor.
tilning shukriga hamma joyda o'rganishimiz mumkin. Hozir informatsiyalar juda ham ko'p. Tildan qo'l bilan yozib o'rgatilyapti shukr qilishlik. Lekin dildan shukr qilishlik uchun juda katta ilm kerak. Tildan shukr qilishlik uchun ilm kerak emas. Lekin dildan shukrlik qilish uchun juda ham ko'p ilm kerak. Juda ham ko'p harakat kerak, juda ham ko'p intilish kerak va juda katta xohish kerak. Tilimiz bilan alhamdulillah o'zingga shukr deb keta olamiz. O'zingga shukr-ku, lekin degan so'zlarni ko'p ishlatamiz. Alloh menga buni berding-ku, shukr-ku, lekin men boshqachasini xohlardim. Bu nima? Bu shukrmi? Bu nima? Qalbdan chiqayotgan shukrmi? Aslo. Bugün men bilamanki muhabbat aslida haqiqatdan ham hozirgi kunda men bu narsani gapira olaman. Bugun günde, hozirgi paytda muhabbat haqiqatdan bepoyon ekan. Muhabbatning boshini ham oxirini ham biz ko'ra olmaymiz. Çünkü o bepoyon ekan. Lekin muhabbat deganda biz nimani tushunamiz? Bizi o'zimizga yoqqan narsalar bo'lsa muhabbat. Biz o'zimiz xohlagan narsalar bo'lsa Robbim meni yaxshi ko'rar ekan. Robbim meni tanlabdi. Robbim mening duoyimni eshitibdi. Mana o'shani muhabbat deb bilamiz. Lekin mashoyixlarimiz aytgan shukr bor narsang emas. Yoki so'ragan narsang bo'lgandagi shukr emas. Balkim so'ramagan narsang yoki so'ragan narsang bo'lmasa ham, xohlagan narsang ham bo'lmasa, degi shukr haqiqiy shukr deyishgan. Yoki ruschasiga aytganda благодарность. A bizda ana o'sha shukr bormi? Bizda ana o'sha muhabbat bormi? Mendan ba'zi so'rashadi. Hammaga yetadimi sizdagi bor muhabbat? Hammaga yaxshi ko'raman deysiz. Hech kimga nafrat qilmaysiz. Albatta. Albatta. Chunki muhabbat bepoyon. Chunki muhabbatni, aynan muhabbatni Robbim bardavom qilib bergan. Aynan muhabbat abadiy, qolgani hammasi yolg'on. Bu ilmlar, bu men hozir aytayotgan so'zlar sizlarniki bo'lishi mumkin. Va sizlarniki bo'lishini men juda ham xohlardim. Va sizlar bu haqida o'zingizlarning tajribalaridan kelib chiqqan holatda aytib berishlaringizni juda ham xohlardim. Men ochiq aytaman, juda ko'p fanlar bilan, juda ko'p ilmlar bilan haqiqatdan ham juda ko'p band bo'ldim. Ana o'sha qalbdagi sakinat bu hammamizning oliy maqsadimiz, bilinglar. Hamma uchun eng oliy maqsad sakinat. Ana o'sha xotirjamlik, sakinat. Sababi insonni baxtsiz qiladigan narsalar bu xavotir. Insonni baxtsiz qiladigan narsalar bu qo'rquv. Insonni baxtsiz qiladigan narsalar bu o'lim. Ana o'sha narsalarni o'ylab turib inson xavotirga tushadi. Masalan, xo'p, ajrashyapsiz. Nimaga? Nimaga bunchalar depressiyaga tushyapsiz? Yoki xo'p, hozir farzandingizda qanaqadir bir kasallik bor. Yoki xo'p, hozir farzand ko'rmayapsiz. Nimaga bunchalar depressiyaga tushasiz? Nimaga bunchalar azoblanasiz? Nimaga bunchalar ko'p yig'laysiz? Agar qalbda sakinat bo'lsa,
agar qalbda xotirjamlik bo'lsa, nima deb o'ylaysiz? Siz yig'larmidingiz? Agar sizda qalbingizda shukr bo'lsa, agar sizda qalbingizda muhabbat bo'lsa, siz yig'larmidingiz? Siz maslahat so'rarmidingiz? Albatta yo'q. Albatta. Demek, ana o'sha sakinat, sakinat. Именно, aynan, aynan. Bizning, bizga bu, bilasizlar, agar chetdan qarasanglar, bu bitta oddiy kitob. Oddiy kitob. Chetdan qarasanglar. Hozir har bitta uyda bor, shkafimizda bor, mehmonxonamizda bor. Yoki nima deydi, sovg'aga beramiz. Madinada Qur'on fabrikasiga borib keldik. Oddiy kitob, lekin bu kitob dunyo ekan, lekin bu kitob to'la to'kis muhabbat ekan. Men hech qaysi, hech qaysi fandan, hech qaysi ilmdan na psixologiya, na psixogenetika, na filosofiya hech qaysi biridan bu sakinatni, bu xotirjamlikni topganim yo'q. Ketorasiz, izlorasiz. Mana aynan bizga bu berilgan mo'jizaviy kitob. Haqiqatdan ham limmolim hamma savollarga javob. Va har judayam ko'p. Shukr qilmaysizlarmi? Shukr qilmaysizlarmi deb judayam ko'p oyat keladi. Haqiqatdan ham shukrni bilamizmi? Shukr qilishni bilamizmi? Oxirgi paytlar mana shu necha yildan beri shu sekret kinosi chiqqandan beri menimcha judayam ko'p insonlar qarta jilani qilishni boshladi. Judayam ko'p insonlar maqsadlar yozishni boshladi. Judayam ko'p insonlar har xil maqsadga erishtiruvchi marafonlarga qatnashishni boshladi. Yo'q, mening qarshiligim yo'q. Men ham bir vaqtlar qatnashganman. Men ham bir vaqtlar qilganman. Lekin bilasizlar, bitta sir aytaman sizlarga. Bu sirni menimcha eshitgan bo'lsalar kerak yoki endi mendan eshitgan bo'lishlar mumkin. Qaysi maqsad bilan, qaysi qo'rquv bilan, qaysi niyat bilan shu narsani xohlasangiz, ana o'sha niyatingiz ham bo'ladi. Ana o'sha qo'rqqan narsangiz ham bo'ladi. Tushunyapsizlarmi? Masalan, turmushga chiqmoqchisizlar. Yoki qizlar ko'p o'g'il tug'moqchisizlar. Yoki o'g'illar ko'p qiz tug'moqchisizlar. Bizda bu narsalar urf-ku. Xo'p, nima niyatda siz uni xohlayapsiz? Nima niyatda xohlayapsiz? Chunki boshlandi. Chunki u, chunki bu, chunki nimaga sizga o'sha chunkilar kerak? Sababi siz qo'rqasiz. Qo'rqasiz. Sizni muhokama qilishdan, sizni odamlar qatoriga qo'shmasligidan yoki siz o'zingizga tasavvur qilgan insonlar qatorida bo'lmasligingizdan. Siz yetasiz ana o'sha niyatingizga. Bilinglar, biz hamma niyatimizga yetamiz. Biz hamma niyatimizga, hamma orzuyimizga. Bu nima ekan bu mashina? Bu nima ekan bu er? Bu nima ekan bu tam villa nima ekan? Bizga jannat berilgandi-ku boshida. Bizga butun boshli shunday jannat, hozir hammamiz orzu qilayotgan jannat berilgandi-ku. Bu nima? Bu temir tersak yoki boshqa narsa nima u? Yoki g'ishtdan ko'tarilgan uy. Yoki tam brilliantlar nima u? Brilliantlar oqadigan hamma joyda izumrudlar bor jannat berilgandi-ku. Biz nimalar bilan maydalashib yuribmiz? Hammasi beriladi. Hammasi beriladi. Lekin niyat to'g'ri bo'lmaganligi uchun
niyatni to'g'ri boshlamaganligimiz uchun, a nima uchun biz niyatni noto'g'ri qilganmiz? Chunki muhabbat yo'q, chunki shukr yo'q. Chunki hozirgi holatimizdan biz mamnun emasmiz. Chunki bizga yoqmaydi hozirgi holatimiz. Chunki biz boshqachasini, biz ko'proq bilamiz. Biz ko'proq bilamizki, qanday to'g'ri yashashlikni, qanday bo'lsa to'g'ri bo'lishlikni. Biz o'rgatamiz Allohga. Sen noto'g'ri qilding, men bilardim. Uni bermading, buni bermading. Yana hisob ham beramiz. Chunki duoyimizda faqat shuni so'raymiz. Uni ber, buni ber, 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 ber. Jannatni berib bo'lgan edi. Jannatni. Nima qildik biz jannatda? Va hozirgi kungacha biz davom ettiramiz. Bugun men sizlarga isbot qilib beraman. Ana o'sha jannatdan chiqishlikni, nima uchun jannatdan chiqishligimizni bizga Robbim aytgan. Biz haligacha jannatdan chiqyapmiz. Bizda hamma imkoniyatlar bor. Bizga shunaqa muhabbatga limmonli yurak bor bizda. Men aynan shu muhabbatni bilasizlar, men rost gapiraman. Har bitta qalbga meni bugun eshitgan yoki eshitadigan har bitta qalbga ana o'sha to'la muhabbatni so'rayman. U muhabbat tugab qolmaydi. To'ydan keyin muhabbat tugadi, ayol tuqqandan keyin muhabbat tugadi yoki yana bir narsadan keyin muhabbat tugadi. Yo'q, u muhabbat tugamaydi. Ona yaxshi gapirmasa muhabbat tugadi. Ona qizni orqasidan sarpo qilib yoki boshqa nima qilmasa qizda muhabbat onaga tugaydi. U unday muhabbat emas. U har soniyada o'sib boradigan muhabbat. U tananing muhabbati emas. Ana o'sha asl qalbimizning muhabbati. Chunki tanamizga qolsa, tanamiz faqat o'ziga yoqqan narsasiga muhabbat qiladi. Agar inson shukurda bo'lsa, agar inson muhabbatda bo'lsa, u shunday kuchki, hayotni shunday go'zal qiladiki, buning barokatini, buning mo'jizasini hisob kitobi yo'q. Umuman hisob inson sanab oxirigacha yetkaza olmaydi. İnsanını tanışlık için, insan, to ist Rabbisini insan tanışlık için. İnsan baland boylik bo'lish kerak deyishadi. Bu baland boylik degan narsa ko'p kitoblarda keladi. Biz endi agar primo tushunadigan bo'lsak, u baland boylik degani biz bo'y bilan tushunamiz. Aslida esa bu baland ong bo'lishi kerak. Agar insonda bo'y past bo'lsa, yana bu tana bilan bog'liq narsa emas. U degani ong past degani. Ong past degani bu qancha inson yer yuzidagi narsalar bilan band bo'lsa, shuncha uning bo'yi cho'kib ketar ekan. E'tibor beringlar. O'qigansizlar, eshitgansizlar, Odam alayhissalomning bo'yi qanaqa bo'lgan? Va bizning bo'yimiz hozir qanaqa? Eng uzunimiz 1,80'dir, 1,90'dir. Demek qancha yer yuzi bilan, yer bilan qancha band bo'lsak, shuncha bizning bo'ylarimiz past bo'lib boraverar ekan. Past bo'y bilan, past bo'y bilan, past ong bilan biz Robbimizni taniy olmas ekanmiz.
Biz asosan e'tibor beraylik o'zingizlarga. Hamma narsaga tana ko'zi bilan qaraymiz. Hamma narsaga tana ko'zi bilan qaraymiz. Baholar, past, baland, boy, kambag'al, yaxshi, yomon, to'g'ri, noto'g'ri, kerak, kerak emas. Mana shunaqa so'zlar bilan yoki tushunchalar bilan bandmiz. Bu tananing ko'zi. Tana ko'zi bilan bandmiz. Va bizga haqiqatni ko'rishlik uchun, Robbimizni tanishlik uchun, o'zimizni asliyatimizni bilishlik uchun bizga qalb ko'zi bilan qarashlikni o'rganishimiz kerak. Siz har sohada chiroyli gapirish, katta pul topish, qanaqadir nima deydi, katta katta ishlar qilish, har sohasida mutaxassis bo'lish mumkin. Lekin agar siz qalb ko'zi bilan ko'rolmasangiz, sizni hech qanday mutaxassis deb nomlolmaymiz. Sababi, agar siz yer bilan band bo'lsangiz, Alloh yer bilan band bo'lgan Qobilni maqtamagan. Esingizda bormi bu voqea? Qobil maqtangan, ko'rsatgan. Mana men neft qazyapman. Mana men katta ishlar qilyapman. Mana men balandparvoz uylar quryapman. Mana men katta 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 biznes proyektlar qilyapman. Mana men katta auditoriyalar yig'yapman. Kim bu? Bu Qobil. Oltinlar qazyapman. Demek bu. Nima uchun kerak oltinlar, nima uchun kerak neftlar? To'g'ri kerak. U kerak emas degani emas. Lekin ukasi nima bilan nimani olib borgan? Men gumonlarim bilan bandman. Men agar bizni tushunchamizga olib keladigan bo'lsak, men ongim bilan bandman. Men o'zingni tanishlik bilan bandman. Va ana o'sha ukasi maqtalgan. Qobil maqtalgan. Bugun agar e'tibor bersanglar, masalan, ko'pchiligimiz tarix o'qiyapmiz, ko'pchiligimiz Qur'on o'qiyapmiz. Ana o'sha agar to'g'ri tushunib, hayotga buni tatbiq qilib, agar ko'radigan bo'lsak, butun o'sha ilohiy kitoblar, butun ilohiy kitoblar, bizniki albatta Qur'on, butun payg'ambarlar, tarixidagi payg'ambarlar qissalari, butun payg'ambarlarimizning bizga nima deydi, chaqiruvlari, bular hammasi nima uchun edi? Nima uchun edi? Bular hammasi Allohga qaytishlikni o'rgatgan. Qanaqa qilib qaytamiz? Mana hammamiz aytamiz. Allohga qaytishim kerak, Alloh bilan bo'lishim kerak. La ilaha illalloh, Alloh yagona. Agar qalbda muhabbat bo'lmasa, qanaqa qilib qaytamiz? Muhabbat bo'lmagandan keyin albatta shukr ham bo'lmaydi. Bizga eng qimmat yoki umuman olganda bebaho berilgan hayotni. Chunki bizga bu bebaho, biz u hayotni sotib olish uchun, hayot meniki bo'lishligi uchun biz pora bermaganmiz, uzatmaganmiz yoki tanish-bilishchilik qilmaganmiz. Bizga shunday berilgan hayot. Bahosi yo'q hayot.
Na onu tillalarga, na dollarlarga sotib bo'lmaydi. Yoki men sizning hayotingizni sizdan sotib ola olmayman. Menga berib turing hayotingizni, men ishlatib turing hayotingizni. Yoki siz meni hayotimni mana bir kunga berib turing, ishlatib turing hayotingizni deya olmaysiz. Chunki menga berilgan bu hayot sizniki, sizga berilgan. Yoki masalan hayotni tiklash uchun agar Alloh xohib qo'yaman desa İnsanlar milyonlab milyonlab pul sarfledi. Germaniyalarga boradi, İzraillarga boradi. Lekin ob qo'yaman desa, ana o'shalar ham kor qilmayapti-ku. Demek, qaranglar bizga berilgan tekin hayot. Evazsiz hayotni. Kim berdi bizga bergan? Bizga Rabbim bergan bu hayotni. Demek biz Rabbimiz bilan, Alloh bilan bog'langanmiz. Biz o'zimizcha Alloh meni eshitmayapti, Alloh meni duoyimni qabul qilmayapti, Alloh menga nima uchun meni yomon ko'rganing uchun menga bu sinovni berdingmi deymiz. Alloh bizdan hech qachon uzoqlashmagan, biz bog'liqmiz. Hiç kaçan uzaklaştı deyip güman kılmayın. Bu yalgan hayal, bu yalgan güman işitme yaptı, yok ki kabul kılma yaptı duayımını. Bu en ne dedi? Cahillik bu. Hayat degani demek Allah bilen bağlılık degani. Çünkü kim bizge bu hayatını bergen? Bizge Rabbimiz bergen. Biz bu hayotim, mening hayotim deymiz, uning hayoti deymiz. Lekin biz hayotni ko'rmaganmiz. Biz hayotni o'zimizning qarichimiz bilan o'lchaymiz. Uning hayoti yaxshi, u baxtli hayotda yashayapti. Uning hayoti yomon, u baxtsiz hayotda yashayapti. U sizning qarichingiz. U sizning bahoyingiz. Siz hayotni, asl hayotni ko'rmagansiz. Bilasizlarmi, qachon asl hayotni ko'ra olasizlar? Qachon hayotni, asl go'zalligini ko'ra olasizlar? Qachonki tananing ko'zini bilan emas, balkim qalbning ko'zi bilan qaraganingizda ko'ra olasizlar. Hech kimda asl qobiliyati yo'q. Tanada hayotni ko'rishlik qobiliyati yo'q. Toki yuragimiz bilan ko'rmagunimizgacha. Qachon biz hayotni ko'ra olamiz? Qachon biz har bitta insonni yaxshi ko'ra olamiz? Qachonki har bitta insonni Robbim yaratgan, Robbimniki. Ana o'shanda biz har qanday insonda agar Robbimizni ko'rsak, ana o'shanda biz hayotni ko'ra olamiz. Ungacha bu bizni baholaganimiz hayot qisqa, hayot adolatsiz, hayot baxtli, baxtsiz, yaxshi, yomon. Bu sizning, nega to'g'riroq aytganda, bizning insoniy tushunchalarimiz. Qareylar, e'tibor beringlar mana bugungi hayotilarga. Bugungi tushunchalaringlarga. Bugungi baholaringlarga. Bir nazar qarab ko'ringlar. Mana qanchamiz, deyarli hammamiz tabassum qilish imtiyoziga egamiz. Har kuni hayotimizda shunaqa vaziyatlar borki, biz tabassum qilamiz, xursand bo'lamiz, shukr aytamiz. Yoki hozir kimningdir hayotida sinovlar bor. Har qanaqa sinov, har xil. Yaqinda 3 kunlik seminar qilamiz dedik. Mana o'sha sog'lom bola, baxtli ona va sog'lom ayol deb nomladim. Sababi biz aytgan haligi nomlagan narsalar bu tananing
tana közü körgen narsalar. Mening tanamning közü menimcha ölüp boryapti deb o'ylayman. Çünkü men kalp közü bilan har qanaqa insonga kalp közü bilan qarashlikni o'rganyapman. Alhamdulillah. Va bugün ana o'sha ilmsizniki bo'lishini xohlayman. Men har bitta tanada muqaddas ruh borligini bilaman. Va tanasini ko'rmayman. Va sizlarga ham shuni aytkim kelyapti. Sizlar ham shunda bir qarab ko'ringlar-da, bolamda u yoki bolamda bu emas, qalbiga. Agar qalbi degan o'sha asl bu sentr degan narsa bo'lmasa, u tana hech narsa emas, qanaqa bo'lishidan qat'iy nazar. Lekin siz ana o'sha bugun ona o'sha vaziyatlarga tabassum bilan, shukr bilan qaray olyapsizmi? Qalbingizdan, yuragingizdan rahmat ayta olyapsizmi? Mana aynan bugun sizga ana o'sha boshqacha shukrni ko'rsatmoqchiman. U sizning oldingi shukrlaringizdan juda ham katta farq qiladi. Masalan, maqsad qo'ydik. Pulimiz ko'payishligini. Men pul ko'payish uchun yoki izobiliya patoga yoki pul patoga deyiladimi? Ana o'sha ochilishlik uchun men judayam zo'r kurslar o'rganganman. Judayam zo'r darslar olganman. Va haqiqatdan ham ana o'sha narsaga alhamdulillah yetishganman. Mana ko'rasizlarmi, hozir men ham alhamdulillah deyapman. Demoqchimanki, hozir u darslarni o'tishga meni tilim bormayapti. Meni hozir u darslarni o'rgatishga qalbim yo'l qo'ymayapti. Chunki hozir tushunib qoldim. Mana hozir yaqin paytlardan beri tushunib qoldim. Hozir nimaligini bilasizlar. Demak, maqsadimiz pul. Yoki maqsadimiz ishxonamizda bir qanaqadir bizga повышение bo'lishlik. И boya aytganimdek, biz hamma maqsadga erishamiz dedim-ku. Biz erishib qoldik. Keyin biz nima deymiz? Oh Rabbim, alhamdulillah, mening duolarimni eshitding. Alhamdulillah Rabbim, meni mansabimni ko'tarding. Yoki million dollarga meni ega qilding. Nima bu? Bu shukurmi? Nima deb o'ylaysizlar? Bu shukurmi? Bu shukur emas, bu sizning nafsingiz qoniqqanligi. Yoki farzandimiz kech qoldi. Aytgan vaqtimizda kelmayapti. Kech qolyapti. Va keyin keldi. Voy Xudoyim, o'zingga shukur. Kelvoldingna bolam. Bu nima? Biz tinchlandik. Demak, pulimiz yo'qligida, obro'yimiz yo'qligida, farzandimiz kech qolayotganligida bizning xayolimiz qayerda edi? Demak, farzandimiz kech qolayotganligida biz nima dedik? Qo'rquvda edik. Biz xavotirda edik. Xavotir bor joyda muhabbat bormi? Xavotir bor joyda ishonch bormi? Yo'q. Demak, shukur ham yo'q. Demak, pulimiz borligida, yoki pulimiz yo'qligida, yoki ana o'sha mansabimiz yo'qligida. Demak, biz muhabbatda edikmi? Yoki biz shukurda edikmi? Yoki masalan,
turmushda, turmush o'rtog'imizga masalan, janginam, men bugun siz aytgan mana shu narsani qilib qo'ydim, endi men shunaqaman, siz sizga sovg'a olib kelyapti, там бриллиантовое кольцо, там зирек. Жонгинам зор, мана сизга мана шу немес учун мана миндандорчилигим. Лекин сиз яна ям амнака бўлсангиз, сиз яна ям зор бўласиз. Ёки сиз ўзингиз қачон яхши кўрасиз? Олдингизда бор. Farzandlaringizni otasi. Xo'p, hozircha qanaqadir ishlari yurishmayapti. Ну, на данный момент, hozircha. Siz yaxshi ko'ryapsizmi? Siz shukrdamisiz juftingiz borligiga? Tursa siz ko'chaga chiqqaningizda har xil ko'z sizga qaramasligi bu shukr. Tursa farzandingizni otasi borligiga shukr qilyapsizmi? Yo'q. Instagram yoqamiz, boshqa nima yoqamizda va chiroyli obloshkadagi gul sovg'a qilgan yoki boshqa qilgan erlarni qaraymizda o'zimizni erimizni yomon ko'ramiz. Demak, bu yerda nima? Shukrmi? Keyin qayerdadir eshitib qolib, ayol kishiga gul sovg'a qilish kerak degan tushunchaga kelib qolsa, gul olib kelsa, ana va alhamdulillah robbim, sen meni eshitding. Xudoga shukr. Men ham gul olaman ekan-ku. Shukrmi bu? A shukr qanaqa bo'ladi? Har qanday holatda. Har qanday holatda. Demak, hozir menga shu vaziyat eng to'g'ri vaziyat. Alhamdulillah robbim. Inson qancha shukrda ko'p bo'lsa, qancha mamnun bo'lsa har qanday vaziyatga, u ko'prog'ini oladi. U ko'prog'iga erishadi. Lekin noshukur bo'lsa, albatta u ham ko'proq bo'ladi yoki undan ham quruq qoladi. Har doim ajrashishga ketayotgan ayoldan so'rayman. Xo'p, ajrashdingiz. Xo'p, ajrashdingiz. Albatta ajrashishlikning sababi, eng katta sababi noshukurlik. U ayolning yoki u erkakning u o'ziga qonun deb bilgan, ideal deb bilgan narsalarga yoki ayol yoki erkak ne soatvetstvuyut, to'g'ri kelmayapti. Va u nima deyapti? Men xohlaganim bo'lishi kerak. Demak, Allohning xohlaganligi noto'g'ri. Allah bu juftni qilganligi noto'g'ri. A keyin o'sha boshqa braklar, u braklarda ham kim aytdi baxti bo'ladi deb? Kim aytdi? Ta balkim baxtli bo'lar odamlar uchun, yana ajralishdan uyalganlik uchun. Biz hayot zo'r bo'lsa, komfort bo'lsa, yoki biz aytgan narsalar ziyoda bo'lsa, shukr qilmaymiz. Biz nafsimiz qo'nganiga rahmat aytamiz. Olib qo'yilsin ana o'sha narsalar. Olib qo'yilsin, olib qo'yishligi u juda tez. U ko'p vaqt ham kerak emas. Inson nimaga sig'insa, ana o'sha narsa juda ham tez olinadi. Xohlayapsizmi bir narsangizni yo'qotishni? Ana o'sha bilan yashang, ana o'shanga sig'ining, ana o'shanga yopishib oling. Bo'ldi, olib qo'yishadi. Demak, shukrning kuchi qachon bo'ladi? Siz shukrona yozganligingizga e'tibor bering.
To'g'ri, ko'pchilik aytyaptiki, shukronalik yozib, men unga erishdim, bunga erishdim. Bilinglar, nima maqsadda yozgan bo'lsanglar, ana o'sha birga kelgan bo'ladi. Bu fakt. Masalan, ilmda agar shaytonning nasibasi bo'lmasa, sizlar bunchalik ilmga tashna bo'lmasdilar. Haqiqatdan ham ilm ham ba'zida bizga nimagadir uchun kerak. Men har doim aytaman buni. Agar kimdir mening oldimga kelib, menga shogird, men sizga shogird bo'lmoqchiman, men bu ilmlarni tarqatmoqchiman desa, orqaga qaytaring deyman. Orqaga qaytaring. Agar o'zinglar uchun, o'zinglarni isloh qilish uchun siz xohlang, siz xohlamang, sizni baribir topib olishadi, sizdan baribir so'rashadi, sizni baribir tinch qo'yishmaydi. Lekin uning uchun siz o'zingizni ko'rsatishingiz kerak. Bilaman, bilaman. Ba'zi quloqlarga yoqmas mening gapim. Lekin hozir internetga qaranglar, nimalar bo'lyapti. Har ikkinchi sahifa maslahat beryapti. Har ikkinchi sahifa shukronalik ko'rgatyapti. Har ikkinchi sahifa hayotingizni borligicha qabul qilishlikni o'rgatyapti. Har ikkinchi sahifa o'zingizni yaxshi ko'rishligingizni o'rgatyapti. Va boshqalarga sizni boricha qabul qilishlikni o'rgatyapti. Balkim sizni borlig'ingizda hozir отвратительный xarakteriz bordir. Balkim siz hozirgi vaqtda отвратительный kelindirsiz. Qanaqa sizni boricha yaxshi ko'rishi mumkin? Sizga farqi bo'lmasin kim nima deyishi. Zdrasti. Bu nima tarbiya? Yoki g'iybat qilmanglar, muhokama qilmanglar. Prямой efir o'chirilyapti. Dalisha, men o'zim guvoh bo'lgan narsalarni aytyapman. Biz shunchalar hayotimizni, olayotgan nafasimizni, bizga berilayotgan imkoniyatlarni qaysi holatda bo'lsa ham bilinglar. Kasallik bo'ladimi, yo'qchilik bo'ladimi? Har qanday vaziyatlar bu biz uchun imkoniyatlar. Biz bu imkoniyatlarni qalb ko'zi bilan baholaymizda va bu aytgan holatimizga tushib olamiz. Lekin savol beringlar. Nima uchun men buni his qilyapman? Nima uchun mening oshqozonim qornim ochganda g'o'ldirayapti? Nima uchun men biror vaziyat bo'lsa qalbim, yuragim og'riyapti? Nima uchun sovuqqa chiqsam paltoyim yo'qligi uchun mening tanam bu sovuqni his qilyapti? Yoki nima uchun yomg'irda qolsam zontikim yo'qligi uchun mening tanam bu yomg'irni his qilyapti? Endi tasavvur qilinglar morgdagi insonni. Morgda bir inson yotibdi. Morg bu muzxona. Tanasida hech narsa yo'q. Ustidan sovuq suv quyib, ba'zida yuvishadi. Chunki morgda issiq suvda yuvib bo'lmaydi. Morg birorta ovoz chiqaradimi? O'sha morgdagi inson.
Bironta bir reaksiya qiladimi morgdagi inson? Qilolmaydi. Qilolmaydi, sababi o'lgan. Uning ruhi yo'q. Bizning hozir hayotdaligimiz, bizning yashayotganligimiz bu noshukurligimizga berilgan vaqt soatmi? Bizni kamchiliklarga berilgan vaqtmi? Kamchiliklarga e'tibor berishimizga? Aslo. Aslo. Tavba qilib Rabbimizga qaytishlik uchun bizga berilgan imkoniyat. Biz ko'ryapmiz. Biz sezyapmiz. Biz gapiryapmiz, biz yuryapmiz. Lekin biz uchun bu narsalar oddiy hol. Shunaqa bo'lish kerak. Demak, biz nimani bugun bilishimiz kerak? Shukr bilan muhabbat bir-biriga xos va bir-biriga mos. Haqiqiy shukr bilan haqiqiy muhabbat bizning hayotimiz bilan bog'liq. Demak, hayotimiz bilan bog'liqmi? Demak, Rabbimiz bilan bog'liq. U narsa izbirni yoki tanlovlik insonlarda emas. Hozir men eshityapman, sizlar eshityapsizlar. Men gapiryapman, sizlar ham gapira olasizlar. Qayerim, kimimiz izbirniymiz? Kimimiz? Demak, muhabbat hammamizda, hammamizda bor. Shukrlik inson chiroyli liboslarda bo'ladi. Deyiladi. Nima degani? Agar siz noshukr inson bo'lsangiz, eng zo'r dizayner, eng bilmang, eng zo'r kuturiya sizga dahshat libos kiyib bersin, u libos sizga o'tirmaydi. Haqiqiy shukrning libosi har qanday holatda, har qanday libosda bo'lsangiz ham, u sizdagi libos chiroyli ko'rinadi. Chunki siz libos insonni chiroyli qilmaydi, inson libosni chiroyli qiladi. Shukrdagi insonning yuzi ham boshqa bo'ladi. So'zi ham boshqa bo'ladi. Ko'zi ham boshqa bo'ladi. Noshukr inson, bu noshukr inson kim u? Har doim kamchilik qidirgan, har doim e'tibori kasallikda, yo'qchilikda, hayot adolatsiz, insonlar yomon, pravitelstvo yomon. Men juda ko'p shu narsa bilan to'g'ri keldim. Pravitelstvo yomon. Nima deb o'ylaysizlar? Pravitelstvoni yoki prezidenti yomon desek, bizga bizdan chiqayotgan gumonlar prezidentga bormaydimi yoki pravitelstvoga bormaydimi? Prezident ham, pravitelstvodagi odamlar ham hammasi bizdek insonlar. Bizning qalb ko'zimiz qanaqa bo'lsa, bizga xuddi shunaqa proyavleniya yoki namoyish qiladigan insonlar. Yoki turmush o'rtog'imiz, yoki farzandimiz, yoki ota-onamiz. Tasavvur qilinglar, har qaysi holatda siz shukrdasiz. Alhamdulillah, alhamdulillah. Borligi uchun emas. U nafsiz qonganligi uchun yoki siz aytganingiz bo'lganligi uchun emas. Daje siz aytmaganligingiz. Daje siz xohlayotganlaringiz bo'lmayotganligi uchun. Demak, buning tagida xayr bor. Demak, buning tagida bir hikmat bor. A biz именно depressiya, именно mag'zun holatimiz qachon bo'ladi? Qachon biz xafamiz? Qachon biz mayusmiz? Qachonki biz xohlayotgan narsa bo'lmasa. Aslida boya aytganimdek, bizga jannat berilgandi. Jannat degani
hamma imkoniyatlar, hamma nozu ne'matlar deyilgani. Hammasi. Lekin biz ana o'sha bizga bitta yagona u ham zapret emasdi, u ham bizni halok bo'lmasligimiz uchun bizga berilgan bir nasihat edi. Qaranglar, Alloh bandalarini qanchalar yaxshi ko'radi. Shunda ham biz ziyon ko'rmaylik. Biz yig'lamaylik. Biz xafa bo'lmaylik, biz nolmaylik deyilgan maqsadda bizga bu nasihat berilgan edi. Yaqinlashmanglar. Ana o'sha mumkinmas daraxtga. Biz hozir nima qilyapmiz? Ana o'sha mumkinmas daraxtga yaqinlashganligimiz uchun ham biz yomonlik yoki muhabbat yo'q ekan degan tushunchaga borib qolganmiz. Ungacha biz tushunchani bilmas edik. Ungacha biz muhabbat kelim ma'lum jannatda, imkoniyatlarda, nozli ne'matlarda. Hozir bitta nechidir karan brilliant sotib olish uchun qancha insonlar pul yig'ishadi, masalan. U yerda daryo daryo oqib turgan brilliantlar. Biz yaqinlashdik. Shu paytdan boshlab biz yomonlik degan tushunchaga bordik. Ziyon degan tushunchaga bordik, chunki ziyon ko'rdik. Bizni yaxshi ko'rmas ekan degan tushunchaga bordi. Chunki Alloh chiqinglar dedi. Hozirgacha shunaqamiz. Bizga aytilyapti, boring bilan shukr qilgan deyapti. Lekin biz buni ana shu mumkinmas daraxtga borib yaqinlashtirdik. Nima deydi, baholayapmiz. Yaqinlashib. Uni yomon, buni yaxshi, bu adolatlik, bu adolatsizlik, kasallik yomon. Ajrashuv yomon, u inson yomon, bu vaziyat yomon, bu havo yomon. Qani? Qani? Jannatda paydo bo'lgan ruhimiz. Qani jannatni his qilgan yoki muhabbatda yaralatganligimizni his qilgan ruhimiz. Qani? Nima uchun? Shuncha bizga berilgan imkoniyatlar qolib, biz kichkina, kichkina qanaqadir zarracha narsalar bilan ovora bo'lib qolganmiz. Va qo'qqisdan o'shin biz ovora bo'lgan narsa to'g'rilanib qolsa, Robbim o'zingga shukr. Robbim meni eshitdi. Hammamiz shumiz. Hammamiz faqat baholash bilan bandmiz. Bu to'g'ri, bu noto'g'ri, bu yaxshi, bu yomon. Aynan ana o'sha pozitsiya bu mumkin emas bo'lgan daraxt. Necha marta jannatdan chiqyapsizlar? Kuniga hisoblanglar. Necha marta? Yaqinlashdinglar halok bo'l, yaqinlashsanglar halok bo'lasizlar deyilgandi. Necha marta halok bo'lyapsizlar? Ana o'sha ratsionalizm yoki baholashimiz tufayli. Shayton har doim go'zal insonlarni chalg'itadi. Chunki Odam alayhissalom bilan Momo Havo ham chiroyli bo'lgan, go'zal bo'lgan. Demak, biz ham hammamiz go'zal va chiroyligimiz har doim chalg'atadi. Har doim biz ana o'sha mumkinmas daraxtga borishligimizni
aytib turadi. Biz imkoniyatlarni, bizga berilgan barakani ko'rmaymiz-da. Noshukrlik bilan band bo'lamiz. Endi e'tibor beringlar. Shukr paytda kim bilan sizlar har qaysi vaziyatda? Lekin noshukur yoki baholayotgan. Chunki insonni baholayotganligimizda ham bu noshukurlik. Sen insonni noto'g'ri yaratding. Bu inson bo'lishi kerak emas. Yoki vaziyat. Biz bilmaymiz nima maqsadda bizga bu vaziyat berilganini. Ana o'sha vaziyatni baholashlik ham bu nima? Bu ana o'sha paytda o'zlar qaranglar. Kim bilan sizlar? Kimga taslim bo'lyapsizlar? Kimning buyrug'iga taslim bo'lyapsizlar? Bor narsangga noshukur bo'l deyuvchi faqat shayton. Agar biz bugün ko'proq shukr qiladigan bo'lsak, biz kelajakda ko'proq olamiz. Bizga nima farqi bor? Kim qanaqa yashayapti? Ana o'sha kimnidir baholab, kimnidir hayotini poylab. Demak, insonni yaralganiga biz nima qilyapmiz? Noshukurchilik qilyapmizmi? Demak, necha marta kuniga jannatdan chiqyapmiz? Qachon qaytamiz bunaqa ahvolda? Qachon? Toki ana o'sha aslimiz kabi bo'lmagunimizcha biz jannatga bora olmaymiz. Qachon boramiz? Qachon ana o'sha o'zimizni ana o'sha borlig' bilan bormiz hozir noz ne'matlar bor sizlar ko'rmayapsizlar uni chunki sizlarni e'tiboringlar boshqa tarafda chunki shayton ana o'sha mumkin emas daraxtga borishligimizni tinmay aytib turibdi va keyin Qobilga o'xshab yer bilan band bo'lib, xuddiki vaziyatlar biz o'zgartiradigandek, bizning qo'limizdadek. Qobil maqtalmagan. Bugungi kunda men buni hozirgi kunda buni qo'rqmasdan dadil ayta olaman. Hayotda yashash oson ekan. Juda ham oson ekan. Hayotni qiyinlashtiradigan, kattalashtiradigan vaziyatlarni, ularni ko'pirtiradigan o'zimiz ekan. Eng yaxshi hayot ana o'sha Alloh bilan bog'langan hayot ekan. Alloh bilan qachon bog'lana olamiz, qizlar? Qachonki qalbimizda muhabbat bo'lsa, qachon qalbimizda muhabbat bo'lsa, demak qalbimizda shukr bo'lsa bo'ladi. Demak qalbimizda shukr bo'ladi. Masalan, inson qanaqadir bir musibatga tushsa, u musibatni sabablarini qidirmaydi. U musibatga kim aybdorligini qidirmaydi. U ana o'sha musibatdan yuz o'giradi-da Alloh tarafga qaraydi. Mana o'sha shukr. Alhamdulillah Robbim. Nimagadir menga buni berdi. Darrov yordam so'rab yordam beringlar emas. Alhamdulillah Robbim.
yoki u vaziyatni pпричинасыны yoki sababını qidirib kim qildi, nima uchun qildi, qayerga bordi, nima uchun bu vaziyat bo'ldi, u sabab bu sabab emas. Inson yuz o'giradi sabablardan. Masalan, televizor qo'yyapmiz. Hozir tinchgina uyimizda mana prямой efir eshitib o'tiribmiz. Alhamdulillah internetimiz bor. Alhamdulillah svetimiz bor. Masalan, televizor qo'yyapmizda qayerdadir urush bo'lyapti. Shu yerda biz yomon gumon qilib ketishni boshlaymiz. Baholashni boshlaymiz. Yo'q, bu yerda ham meni saqlab turgan Robbim albatta akamni yoki singlimni o'sha qayerda bo'lishidan qat'iy nazar, chunki biz hammamiz bir-birimizga aka singilmiz, uni ham saqlaydi degan tushuncha bo'lishi kerak. Ana o'sha vaziyat ham nimagadir uchun kerak. Demak, yolg'onlar tugayapti. Alhamdulillah. Men issiq uyda o'tiribman. Yaxshiyamki, men u yerda o'tiribman. U yerda emas ekanman. Alhamdulillah emas. Yaxshiyam, men u shaharda emas ekanman. Bu shaharda ekanman. Alhamdulillah emas. Meni saqlab qolgan Robbim uni ham saqlay oladi. Har vaziyatni ustida Robbim turadi. Ana o'shanaqa fikrda bo'lishimiz kerak. Oye, bu rosa baxtsiz ekan. Yomon erga tushibdi. Men mazza qilib zo'r er bilan yashayapman. Qani shukur? Qani? Demak, Alloh adolatsiz ekanda sizga baxtli hayot berib, unga baxtsiz hayot bergan. Shuning uchun ham eng asosiysi, agar menga bu hayotni Robbim berdi degan tushunchamiz bo'lsa, qalbimizda muhabbat bo'ladi. Qalbimizda muhabbat bo'lsa, bizda shukur bo'ladi. Balkim hozir biz so'rayotgan narsalar yoki duolarimiz zadirjivatsa qilayotgandir. Demek şok buluş gerekir. Xavotir. Nimaga? Nima uchun? Qaysi gunohim uchun? Yo'q, shunisiga ham shukur. Agar bilasizlarmi, hozir ilmlar, nasihatlar, har qanday maslahatlar judayam ko'p. Judayam ko'p. Lekin boya aytganimdek, inson har sohada mutaxassis bo'lishi mumkin. Har sohada, eng zo'r sohalarda mutaxassis bo'lishi mumkin. Lekin bilinglar, agar qalbida yoki umuman inson haq ilmini, inson haqiqat ilmini, asl tabiatimiz ilmini inson bilmasa, u baxtlik bo'lmaydi. U baxtni qidirib yuraveradi. Har doim qidiradi. Lekin topolmaydi. Topolmaydi. Va oxirida baxt nima ekan? Baxtni ko'rmadim degan armon bilan ketadi. Lekin men ishonamanki, sizlar bugun ko'p narsani tushundinglar. Chunki men aynan tilim bilan emas, men bugun qalbim, yuragim gapirdi. Meni ko'p yilgi tajribam deymanmi yoki наблюдением deymanmi, kuzatuvim deymanmi, mana ko'p ayollar bilan suhbatda bo'laman. Hech kim, hali hech kim men shunaqa masaladaman.
Men lekin shunga ham shukur deman deb kelgani yo'q. To'g'ri. Boya aytganimdek, tildan shukurlik, shukur qilishlik uchun ilm kerak emas. Rahmat. Alhamdulillah deb qo'ysak bu tilimiz. Bu eshitganimiz, ko'rganimizni aytib qo'yamiz, lekin dildan, qalbdan, yurakdan shukur qilishlik uchun albatta ilm kerak. Hecham ham ilm olishda to'xtamaydi. Hech ham ilm olishga ayamaylar. Lekin shunda ham ilm olishinglar vaziyatlarni to'g'irlashlik uchun bo'lmasin. Yoki pullarni ko'paytirishlik uchun yoki obro'yilarni ko'paytirishlik uchun bo'lmasin. Men judayam ko'p temalarga gapirgim keladi. Chunki biz haqiqatdan ham bo'yimiz past bo'lib ketdi. Haqiqatdan ham. Va inshaalloh men harakat qilaman. Qachon, qayerda hali bilmayman. Men bu seminarni ham anchadan beri mo'ljallayapman. Alloh uchun. То есть ruschasida ради Бога degan seminarni qachondan beri buni yozib yuribman. Hozir qisqacha bir fragmentni aytib ketmoqchiman. Biz toki har qanday ishni, har qanday ishni Alloh uchun deganda, demak muhabbat uchun degani deb boshlamas ekanmiz. Pul uchun qilsak, pulni olamiz va olg'on tugadi. Er uchun desek, er xohlaganini oladi, keyin qolgani tugadi. Mansab uchun desek, mansab olamiz, qolgani tugadi. Agar Alloh uchun deb qilsanglar, bu bardavomlik bo'ladi. Nafaqat tanis tirikligida, balkim ruhingiz ko'tarilgandan keyin, tanis joyiga borgandan keyin ham Alloh uchun degan har qanday ishingiz bar davom bo'ladi. Chunki siz Alloh uchun qilgan ishingiz umr tugamaydi. E'tibor beringlar. Har doim buni misolini qilaman. Men har doim payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni o'ylayman. Mana haligacha har bittamizning tilimizda kuniga necha marta zikr qilamiz bar davomligi. Alisher Navoiy, Jaloliddin Rumiy va ko'p o'zimizning vatandoshimiz, o'zimizning zamondoshimiz hazratimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf. Har kitoblarini ochganimda men duo qilaman shu insonga. Yaxshiyamki bo'lgan ekansiz, yaxshiyamki Robbim sizni yaratgan ekan. Hech qachon mening imkoniyatim yo'q, mening pulim yo'q, mening aqlim yo'q. Bu judayam xunuk va qo'pol tuhmat kimga, Robbimizga.
bir insan Allah'a ne alakadır? Ne için beni bunçalarken bağlıkla yaratken sen ne için beni bunçalar beçaraman? Allah cevap veripti. Çünkü sen berişini bilmiyorsan dedi. Ne mama beri dedi. Bir an egen hiç narsam yok mene. Hiç narsin yok mu? Tabassum kıla degen. Yüzüm var. Çıraylı gapıra degen tiling var. Yaxşılık kıla degen kolin var. Hakikat yoluge bora degen ayağın var. Demek, hamma baylik özindeyken ki. Qani endi aytib ko'ringlarchi, menda hech narsa yo'q deb. Qani endi aytib ko'ringlarchi, hayotda men hech narsani ko'rmayapman, sezmayapman deb morgda emassiz-ku. Eshityapsiz-ku, ko'ryapsiz-ku. Mana shunaqa. Albatta, bugün belkim kütken durslar şükürüne küçe degen seminardan qanaqadır bir metodlar yok ki başka. Yok, mende metodlar yok. Mende hiç qanaqa sihirlik pilule yok ki tabletkalar yok. Lekin men aytganlarni qilib ko'ringlar. Bir kun qilib, ikki kun qilib bo'ldi. Qila olmayman ekan demanglar hech qachon. Esinglarda bo'lsa, biz 40 kun haqida ko'p gapiramiz. 40 kun aslida 40 kun chilla deymiz. Lekin 40 kun ko'p kitoblarda kelgan, hattoki oyatlarda ham kelgan. Biz 40 gün insan 40 deymiz yok ki çakalağını 40 çıkış gerek yok ki tam turmuş kurganda 40 gün çillası bor deymiz. Kur'an'da 40 sonu turmatta kegen ve bu Musa aleyhisselam bilan bağlıq bo'lgan. Ana o'sha İsrail halkını kutkarışları ki tam şu numada hatta ki ayette ham kegen Al-Araf surasında 7. ayet 7. sura 142. ayette yani şu da ham 40 gün aytilgan ki Bakara surasında 40 gün aytilgan sura Al-Maide surasında aytilgan xullas 40 gün ana osha insonni Nuh alayhissalomda 40 gün kelgan buni bilasizlar kemasida 40 gün yurganlar haqiqatan ham boya aytganimdek agar Qur'onni o'qisanglar nihoyatda Qur'on ichida fizika ham bor biologiya ham bor anatomiya ham bor irsiyat, nasıl genetika ham bor. Ota onani qanchalar aziz qilishlik, ularga duo qilishlik, bular hammasi Qur'onda bor. İnsonni haqiqatdan ham bitta model poведенияsi yoki xatti-harakati o'zgarishlik uchun ham haqiqatdan 40 kun kerak. O'zi bitta anglashlikni o'zida insonni kletkasida o'zgarish bo'ladi. Lekin uni adaptatsiya qilishlik uchun, postoyanstvada o'rnatishlik uchun albatta 40 kun kerak. Albatta. O'shuning uchun biz marafonda ham
Nechinchi darsda 10mi, 9-mi, ana o'sha boshlagan ishingni oxirigacha yetkaz degan darsimiz bor. Ana bugun sizlar bilan boshladik to'g'ri shukr qilishlikni. Qaranglar hozir. Atrofilarga qaranglar. Balkim sizni to bu darsgacha bu vaziyatlar qoniqtirmayotgandi. Demek siz noshukur bo'lgansiz. Mana hozirdan boshlab shukr qilishni boshlang. Mana shu holatda 40 kun o'zingizni ham tergovchingiz, ham politseyskiyiz, ham bilmay boshingizga bir musht urib haligi nima deydi, o'zini eslatuvchi deymizmi, bilmayman, o'zingizlarga topinglar kimligilarni. Masalan, men Maryamxonikiga bor deyman har doim. Men ham boshimga mushtlatib turadi ancha muncha. Og'riqli mushtlar. То есть mana o'sha 40 kun o'zingizlarni disiplinировать, окей, контролировать. Көрейлер. Agar o'zgarmasa mayli. Mening Instagramimdan podpisatsiya qilinglar, men roziman. Mana shunaqa gaplar. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Robbimga behisob shukr. Seminarimiz tugagunigacha internetimizni zo'r qilib turdi. Alhamdulillah, svetimizni zo'r qilib turdi. Alhamdulillah, menga tilimga, zabonimga, o'zimga kuch berib turdi. Va sizlar ham, sizlarning quloqlaringlarga ham rahmat. Men menimcha 1,5 soatdan oshiq ko'proq gapirdim. Quloqlaringlarni menga, qalblaringlarga menga topshirib qo'ydinglar. Alhamdulillah. Mana bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan gaplarim shu. O'ylaymanki, foydali bo'ldi, o'ylaymanki, manfaatlik bo'ladi. Chunki men qalbdan qalbga borishligini seminar qilishdan oldin Allohdan so'rab darsni boshladim. Rahmat.